Assalomu alaykum barchaga. Rossiya Sankt-Peterburg shahrida 1-martda ko'p ko'ri uyushtirmoqchimiz. Organizovat qilamiz. Qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. 25 ta otbor ko'p ko'ri uyushtiramiz. Buni chobog'onlar kerak. 25 ta chobog'on degandim. Telefon qilishdi 5 ta 10 ta 14 kishi bo'ldi hozir. Qanday bo'ladi? Otni men gaplashganman 25 ta otni. Ot arendaga bo'ladi. Arendani pulini o'sha minatgan chavondoz to'laydi. Keyin akalarimiz telefon qilyapti. Biznesmen akalar sponsorlik qilaman deyapti, zot qo'yaman deyapti. Takabor, bolalar telefon qilishdi, takabor takani olib kelishadi, taka so'yib tashaladi. Keyin zot qo'yiladi. Zot qo'yiladi, zotni o'sha sponsorlar akalar qo'yaman deyapti. Faqat o'zbek emas, tojikistonlik, qirg'izistonlik aka-ukalarimiz telefon qildi. Ular ham qatnashmoqchi. Hammaga aytib qoldim, WhatsApp nomerga ismi, familiya, постоянно ishlaydigan telefon nomerlarini tashlash kerak. Hamma so'rayapti, qachon bo'ladi, qachon bo'ladi deyapti. Qachon bo'lishi faqat menga bog'liq emas, qachon bo'lishi shu chavandozlarga bog'liq. Shular qachon yig'ilsa, hamma telefon nomerlarini tashib yig'ilsa tashkillashtiramiz, o'tkazamiz. Qor yog'masdan tezroq o'tkazamiz. Bu Sankt-Peterburgda birinchi ko'p ko'ri bo'ladi. Qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Hamma mendan so'rashining o'rniga o'sha qatnashadigan kishilar ko'p telefon qilyapti, lekin ism familiyasini yozib tasha deyapman, tashayotganlar kam. 15 kishi bo'ldi. 25 kishi nima u? Shu 25 kishi bo'lsa, hamma bir yerga yig'ilishamiz va o'tkazardik. Aytib o'tdim buni. 25 ta ot arendasini hamma so'rayapti, ko'pchilik tushunmagan ekan. Arendasini pulini kelishamiz, aniq qilamiz. Просто men necha soatkaligini vaqtini bilmayapman. Shu vaqtini qilamiz, bo'sh bir kunni arendavat qilamiz. Bir kunga bitta ot necha puldan bo'ladi? O'sha minatgan odam otini tanlaydi, o'sha to'laydi. Otlar mana shunaqa o'zimizdikiday o'zbek, tojik, qozoq, qirg'iz otlaridan ko'p ko'riga o'rgatilmagan otlar. Bu harakat qilamiz chopishga. Igari ham mana bunaqa igar, mana yaqinroqdan ko'rsatishingiz mumkin. Igari ham mana bunaqa igar. Jigoni boshqa narsalari normal, mustahkam. Qamchi endi qamchi bo'lgan narsadan qamchi qilib olamiz. O'zlariga ham qamchi bor ekan. Tak, yana nima? Yana qanday ma'lumot berishim mumkin? Tak, tak, tak. Ko'pqor qayerda bo'lishini aytib o'tdi. Ko'pqor qayerda bo'lishi? Murmansk shosseyda bo'lishi mumkin yoki Sertrovada bo'lishi mumkin. Mestasini ham, joyini ham aniq qilamiz. O'sha maslahatlashib, 2-3 ta joy bor, polya bor, polyani ham aniq qilamiz. Eng muhimi shu WhatsAppga qatnashatganlar tashlasa, keyin men chiqib aytaman. Hammaga telefon qilib bir yerga chaqiraman. Bir yerga keladi hammasi chavandozlar. Kelishib shu yerga hamma narsani hal qilamiz. Bu narsa men organizovat qilyapman. Bitta mendan bitayotgan emas. Rossiya tarixida birinchi ko'p ko'ri bo'ladi. Rossiya tarixida birinchi marta bo'ladi. 25 ta ot. Yana agar odam ko'p bo'lsa, otni yana ko'paytirishimiz mumkin. Ot yana qo'shishimiz mumkin. Hammasi chobog'onlarga bog'liq. Ko'pchilik telefon qiladi, qatnashaman deydi, ismi familiyangni yozib tasha desam tashamaydi. Taka masalasiga keladigan bo'lsak, Samarqandlik arabxonadan bir yigit telefon qilib aytdi, taka bor ekan, takani ham video qilib tashlash kerak, tasha degandim, tashayman degandi. Taka ham bor, agar taka bo'lmaydigan bo'lsa, keyin boshqachasidan topamiz. Bitta ho'kizchani, buzoqni so'yib tashlaymiz, u ham bo'ladi. Kilosiga qarab taka ketdi, 60 kilo, 70 kilo bo'ladi. Qiziquvchilar, tomoshabinlar telefon qilib, ana o'qib yotish qachon bo'ladi deb telefon qilib so'rash shart emas. Mana YouTube'ga video chiqadi, aniq bo'lgandan keyin obязательно YouTube'ga video chiqadi. O'sha yerda aniq joyini, hamma narsasini aytamiz. Tomoshabinlar borib, bespilotni tomosha qilishi mumkin. Buni aytamiz. Sponsor telefon qilayotgan akalarga ham rahmat. Kiyimini o'zi kiyish kerakda. Etek, sapok, mana bu krossovkaga oyoq turib, mana oyoq turadi. Endi chavandozlarni o'zi biladi, nima kiyishdi, qanaqa kiyim kiyishdi kiyadi. Boshqa kaska kiyish kerak. Bularni kaskasi da, bular kaska berishi mumkin, bularni kaskasi bo'lmaydi. Velosipedga qayda aytganda bundaygina kaska, bularni kaskasi bo'lmaydi. Kaska kiyish kerak. Keyin qo'lga latta
tıktırıp lattaki iş gerek de. Niye? Perçetke mi bulmaydı? Perçetke müşet kuradı. Köldü fakat üstüge böyle iş gerek. Da çavandozlar bunu biladı. Kim kamçı masalasını, kamçı masalasını görüyoruz. Bunların kamçısı bulmaydı. Kamçını görüyoruz. Ha? Bunlardaki bir çıka uzun. Da. Yanını mı? Aytep bana, hemen artısı fakat menge boğuluk emez. Çavandozlarga boğuluk. 25 kişi bugünden keyin ismi familiyanı anık pastayanın işletken telefon nömrü diye yazıp taşasa WhatsApp'tan bana şu nömrülerge bana pastayan nömrü duradı. Böyle de organizat kılamız, öt kazanız. Şimdi köp savollardan bir tanesi bu ne çipul, otta arendavat kılış ne çipul. Şunu 25'te çavandoz bir yerge ötürüp, yığılışıp şunu kança vakit kılamız? Seli denge mi? Yok pol denge, yarım gün arendavat kılamız mı? Absürdit kıp, şunu masada kıp, hal kıp, şunu şuna bağlı. Sizler olan bir galikte, Peter'da birinci madde kıp korunu ötkazanız. Assalamu aleyküm, hürmetli. Beni görüp durgan tamaşabinler. Bana hazır Novosibirsk'den San Petersburg'a uçağı yapmış. Vlog öğeyini bölerken köp karı. 25'te ot bırakın çünkü San Petersburg'a uçağı yapmış. Aeroport Talmaçova. Eş okşap kalmadı ben de. Sankt Petersburg'daki çobanlar uxlab qolganlar, turinglar. Ana akamız Novosibirsk'den geldi bana. Novosibirsk'den Sankt Petersburg'a geldiler. Surxondaryo'da. Harakat qilinglar. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz muxlislari. Men sizlar bilan Azamat Safaraliyev. Sankt Petersburg'da ko'p qari bo'ladi mana. Ko'p qariga qatnashadigan chavandozlar. Armonda qolmanglar. Sankt Petersburg'da birinchi marta ko'p qari. Men Novosibirskdan mana ko'p qari uchun keldim.